Yo, assalomu alaykum obunachilar, sizlar bilan Heroblin bo'ldi. Sizlar yordam bersanglar, shunchalik pog'onalarga ko'tarilishimiz mumkin. Birinchi 10 ta obunachi, 2 20, 3 30, 4 40, 5 50, 6 60, 7 70, 8 80, 9 90 ta obunachi va 100 ta obunachi. Faqat sizlar yordam berishingiz mumkin, hurmatli obunachilar. Hurmatli emas, katta e'zoz bilan sizlarni qadrlab qolamiz, hurmatli obunachilar. Obunada bo'linglar va ko'pgina videolar chiqaramiz. Hali bu oldinda, hurmatli obunachilar. 100 ta obunachi bo'lsa, yana zo'r videolardan chiqaramiz, monsterlar, har xil monsterlardan chiqaramiz. Yangi modlarni tayyorlayapti hozir homiylarimiz. Shunga 100 ta obunachi bo'ladigan bo'lsa, yangi videolarni chiqaramiz, hurmatli obunachilar. Xayr, salomat bo'linglar.